Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi 8 va'dasi. Ey insonlar, albatta Allohning va'dasi haqdir. Bas, sizlarni dunyo hayoti sira aldab qo'ymasin. Yana sizlarni aldamchi shayton aldab qo'ymasin. Fotir surasi 5-oyat. Birinchi va'da. Allohni yod etganni Alloh ham yod etadi. Bas, meni yod etingiz. Men ham sizlarni yod eturman. Menga shukr qilingiz. Noshukrchilik qilmangiz. Baqara surasi 152-oyat. Ikkinchi va'da. Alloh ezgu amallar qilganlarni jannat va ostidan anhorlar oqib turuvchi bog'lari bilan mukofotlaydi. Iymon keltirib, solih amallarni qilganlarga xushxabar beringki, ular uchun jannatda ostlaridan anhorlar suvi oqib turuvchi bog'lar bordir. Baqara surasi 25-oyat. 3-chi va'da. Alloh duo qiluvchining duosini qabul etadi. Parvardigoringiz, menga duo qilingiz. Men sizlar uchun duolaringizni ijobat qilay, dedi. G'ofir surasi 60-oyat. 4-chi va'da. Alloh shukr qiluvchiga ne'matlarini yanada ziyoda qiladi. Yana Robbingiz e'lon qilgan bu so'zlarni eslangiz. Qasamki, agar bergan ne'matlarimga shukr qilsangiz, albatta ularni yanada ziyoda qilurman. Ibrohim surasi 7-oyat. 5-chi va'da. Alloh tavba qiluvchi bandasining gunohini kechiradi. Ularning ichida siz bo'la turib, Alloh ularni azoblovchi emas. Ular istig'for aytib, kechirim so'rab turgan hollarida ham Alloh ularni azoblovchi emas. Anfal surasi 33-oyat. 6-chi va'da. Alloh tavakkul qiluvchi bandasini shayton va uning yomonliklaridan saqlaydi. Albatta, iymon keltirgan va faqat Parvardigorga tavakkul qiladiganlar ustidan u shayton uchun hech qanday saltanat, hukmronlik yo'qdir. Nahl surasi 99-oyat. 7-chi va'da. Alloh ikki dunyoda ham mu'min musulmonlarni o'zi qo'llaydi. Albatta, biz payg'ambarlarimizga va iymon keltirgan zotlarga dunyo hayotida ham guvohlar hozir bo'lib turadigan kunda qiyomatda ham yordam beramiz. G'ofir surasi 51-oyat. 8-chi va'da. Alloh solih amal qilgan bandalarining gunohlarini mag'firat etib, ularni o'zi mukofotlaydi. Iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarning gunohlarini albatta o'chirarmiz va ularni qilib o'tgan chiroyli amallari bilan mukofotlagaymiz. Ankabut surasi 7-oyat. Shunday qilib, Allohning va'dasi haq ekanini va qiyomatning kelishi shaksiz ekanini bilishlari uchun xabardor qildik. Kahf surasi 21-oyat.